Ilmdan ikkita odam to'silib qoladi. Bittasi mutakabbir odam, ikkinchisi o'ta tortinchoq odam. Mutakabbir odam, shundan so'raymanmi deydi-da kibr qilib o'rganmaydi. Ikkinchisi, shuni ham so'raymanmi deydi-da, oshiqcha tortinchoqlik bilan ilmdan to'silib qoladi. Bilasizlar, hamma yaxshi xulq ikkita yomon xulq o'rtasida turadi. Ya'ni hech narsadan qo'rqmaydi. Hamma yoqdan qo'rqadi. Mana ikkita narsa. Tomdan tasha desa tasha boraveradi. Arslonni qafasga kir desa kiraveradi. Bu yomon, bu jinnilik, bu jasorat emas bu. Bu hamma yoqdan qo'rqaveradi, o'zini ko'lankasidan ham. Endi haqiqiy yaxshi xulq nima? O'rtasi. Qo'rqish kerak bo'lgan narsadan qo'rqadi, ehtiyot bo'ladi, qo'rqmaslik kerak bo'lgan narsadan yana qaytarib aytamiz, har qanday yaxshi xulq ikkita yomon xulq o'rtasida turadi. Biz ilm o'rganishimiz uchun bizda kibr ham bo'lmasligi kerak, oshiqcha tortinchoqlik ham bo'lmasligi kerak.